hukumat qarori bilan milliy haydovchilik guvohnomasining hamda avtomototransport vositasi ro'yxatdan o'tkazilganligi to'g'risidagi guvohnomaning yangi namunalarni joriy etish chora tadbirlari to'g'risidagi qarorga o'zgartirishlar kiritildi kiritilgan qo'shimchalarga muvofiq eski namunadagi barcha milliy haydovchilik guvohnomalari va avtomototransport ro'yxatdan o'tkazilganligi to'g'risidagi guvohnomalarni majburiy almashtirish muddati uzaytirildi kiritilgan o'zgartirishlarga ko'ra ikki ming o'ninchi yilgacha bo'lgan davrda berilgan guvohnomalar ikki ming yigirma uchinchi yil o'ttiz birinchi martgacha ikki ming o'n ikki ming o'n ikkinchi yillarda berilganlari esa ikki ming yigirma uchinchi yil o'ttizinchi iyungacha ikki ming onuchikki ming o'n beshinchi yillarda berilganlari ikki ming yigirma uchinchi yil o'ttizinchi sentyabrgacha ikki ming o'n beshinchi yildan keyin berilgan guvohnomalar esa ikki ming yigirma uchinchi yil o'ttiz birinchi dekabrgacha almashtirilishi kerak eslatib o'tamiz yuqoridagi muddatlargacha almashtirilmagan guvohnomalar haqiqiy emas deb topiladi